Men Atamuratov Dilshodbek, Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanidagi 15-chi bolalar musiqa va san'at maktabida o'qituvchi bo'lib ish faoliyatimni olib boryapman. Tasviriy san'atning milliy yo'nalishi bo'yicha bu onlayn tanlovda qatnashmoqchiman. Uxla shirin uxla. Ko'rib tushlar turfa. Oydan hadya yulduz bilan chagi tuhfa atrof sokin tum tum ko'zdan tomgan yoshlar ertak tomon boshlar uxlamoqda gullar hatto shovqin suvlar sen keltirgan menga hatto atir Mayus ko'zlaring berkit Sokin tunda tinch uxla Boron shovqin yiroq ket Yaratgandan ul tuhfa Qaylardandir na jonzot uxlar etmay unga parvo ana qushcha rosa o'z uyida shosha Ko'zlaringni yum, yum, atrof sokin tun, tun. Ko'zdan tomgan yoshlar ertak tomon boshlar. Uxlamoqda gullar, hatto shovqin suvlar sen keltirgan menga, hatto atir gullar. Yolg'iz qolgan kezda mening allam esla sadqai ko'z yoshlar ko'zlaring yum tezda hech xavotir olma og'ushingda borman bo'lgan ancha sendek tinch uxlashga zorman ko'zdan